Nizomiddin Mir Alisher Navoiy hazratlarining 583 yilligi munosabati bilan tashkil etilgan adabiy badiiy kechamizga xush kelibsiz. Assalomu alaykum, qadrli muhtojlar, hurmatli ustozlar, qadrli yoshlar. Bugungi juda ham katta bayram bobomiz Alisher Navoiyning tavallud ayyomi bayrami bilan chin yuragimdan tabriklashga ijozat berasizlar. 18 yoshinda muncha fitna kim boshindadur. Navoiyni tushunmoq uchun o'quvchi avvalo pok bo'lishi kerak. Jadidlar shashmasa Hazrat Navoiy. Desang kim yemaydi har ishidan husus. Seni çok sevdim, ey ömür aziz.